Salom qiziquvchilar. Jinsiy aloqa vaqtini va sifatini oshirish uchun tavsiyalar. Jinsiy aloqaning ayrim turlarida sihatga ta'sir etuvchi jihatlar borligini, asosliligini g'arb mamlakatlarida nashr etilayotgan qator kitoblar shuhrat orttirish maqsadida jinsiy aloqaga yuzlab turlarni targ'ib etishmoqda. Jumladan, jinsiy aloqaga shahvatni uzoq vaqt tökmasdan bo'lib-bo'lib amalga oshirish xususiyatlari haqida ham ko'p gapirishmoqda. Jinsiy aloqa ayol kishining ustki tomonida bo'lgan holatda amalga oshirilganda hamda aloqa muddatini uzaytirish maqsadida jimo bo'lib qilinganda erkak prostata bezining to'liq bo'shalmasligi natijasida avval yog'lanishga, so'ngra kasallanishga olib kelar ekan. Tabobatda allaqachon isbotlangan bugungi doktor va tabobat olimlari bu borada shunday degan ekan. Oyoq uzra yaqinlik qilish ko'p illatlarning paydo bo'lishiga sababchi bo'lar ekan. Yana yonbosh bilan aloqa qilinsa, buyrak illatining urug'i hamda shishishiga sababchi bo'lar ekan. Yana ayolning qornini yerga yotqizib, aloqa qilinsa og'riq qovoq toshining paydo bo'lishiga olib kelar ekan. Tib qonunlarida aytilishicha, jinsiy aloqaning bir muncha yomon shakllari bor ekan. Masalan, xotin erining ustiga chiqib berishi bu aloqaning zararli illatlaridan biri hisoblanar ekan. Chunki bunda urug'ning shiddat bilan otilishi natijasida dabba bo'lishi, moya kishishi, olat teshigiga qovog'ining yaralanishi xavfi bo'lar ekan. Bunda urug' chiqaruv bo'limiga ayol organizm tomonidan zararli narsalar tushishi mumkin ekan. Ishonamizki, ma'lumotlarimiz sizga qiziqroq bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.